Avvalambor, assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari hamda yuqori tashkilot rahbarlari. Mana bugun Urgut tumani Sariqtepa mahallasiga yana keldi. O'sha holat bo'yicha mana shu singlimizni o'zini nima uchun, nima sababdan yoqqanligini, nima sababdan bu ahvolga kelganini, mana mahalla ko'ylar hammasi aholi yig'ilib, mana mahalla raisi, oldingi mahalla raisi afsuski ishdan bo'shab qopti. U safar xonalarga kirganimda mast holda uchratdim odamni. Gaplashadigan ahvolammas edi. Shunchaman chiqib ketdim. Bular mana Jensovet, mana mahalla raisi yangi bo'lgan, posbonlari bor. Xullas, xodimlar hammamiz yig'ilganmiz. Ya'ni bu yig'ilishimizdan sabab nima, maqsad nima? Yana bir mana shunaqa korxona, mana shunaqa ahvol kimdir boshiga tushmasin. Kimdir mana bir uy kuyib ketmasin manaqa. Hammamiz uchun farzand aziz. Mana bir mahalla faollari yig'ilish to'dalanib. Hali eskidan maqol bor. To'dadan bo'ri qochmas degan. Assalomu alaykum, raislar. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Uzr, sizlarni ham bezovta qildik. Bu ahvoldan sizlarni xabaringlar bormi? Assalomu alaykum. Mana pozitiv aytib ta'kidlab o'tdingiz. Faqat bizni mahallada shunday holat bo'lgan. Ilgarigi bo'lgan holatlarda aydir o'sha mahalla rahbarlari deyman, jamoatchilik deyman, e'tiborsizlik deb tushunaman. Mana yaqinda mahalla yig'ilishi saylov bo'ldi, shunda nomzodimni berishdi. Bu holat juda achinarli. Siz ta'kidlab o'tgandek, bundan buyog'i o'sha holat takrorlanmasi maqsadida qo'ldan kelgancha o'sha ishlarni bajarishga va'da ham beramiz i shu holatni tiklaymiz ham. Qayta bo'lib takrorlanmaydi, men o'ylayman. Faqat bu yerda yoshlarga aybdor biz ota-onalarimiz. Tarbiyani to'g'ri bermaganmiz, nazorat qilmaganmiz, holat ketib tushdi. Bundan beri mahalla xalqini hammasini da'vat qilamanki, ota-onalarda birinchi navbat farzandlariga e'tibor bersin. Shunaqa holatni takrorlash maqsadida o'sha jinoyat qilgan, o'sha tartibni buzgan shaxslarga chora ko'rish talab darajasida bo'lishini men so'rab qolaman. Chunki buni biz namuna qilmasak, yoshlar hech narsani bilmaydi. Aybdor avvalo ota-ona hisoblanadi. Ota-onaning majburiyati bor. Belgilab qo'yilgan. Birinchi navbatda o'sha bolalar tartibga olamiz, bo'lmasa tarbiya qilaman ota-ona ham mana talab qilganda javobini bersin farzandni oldi. Mana shu holatda endi ota-onasi ham javob beradi, farzand ham javob beradi. Va'da qilamiz mahallada bu holat qayta takrorlanmaydi. Harakatini qilaman mana shu jamoam bilan, shu mahalla fuqarolar bilan birgalikda. Opa, siz o'zingizni tanishtiringda. Men mahalla xotin-qizlar bilan ishlash bo'yicha mutaxassis Xo'ja Nazarova Mavluda bo'laman. Bu ishni ichida hamma vaqt bo'lganman. Tanishib chiqqanmiz. Hamisha shu kuni endi bu qizcha o'zini yoqmasdan oldin borib men suhbat o'tkazganman. Bu qizchaga men va'da berib kuydim. Mayli qizim, sen shunday bo'pti. Agar shunday bo'lgan bo'lsa, biroq eshitmasin. Qiz bolani shaniga yaxshi emas. Chora ko'ramiz. U yigit bilan gaplashaman. Shunday chora ko'rib bir yaxshi tarafga qarab boshqaramiz deb aytib tayinlab kelgandim. Qizcha meni darvozaxonasigacha kuzatib chiqdi, mana onasi. Shundaymi? Onasi qizchani buvisi bilan o'tirgan ekan, men borganimda ertalab shu voqea yuz bermasdan oldin. Keyin qizchaga men shunday ko'nglini ko'tarib anov qilgandan keyin mana onasi bilan ikkovi meni boyagi g'ishti oldigacha kuzatib chiqishdi. Qizchaga men aytdim, yur men bilan, ko'ngling ochiladi, mahallaga aylanib kelamiz dedim. Qizcha shunday menga kulib qaradida, hay dedida kulib chetga o'tdi. Keyin meni o'g'limni moshini bilan boruvdim, moshin bilan yana ketdim mahallaga. Mahallaga borib biron soat o'tirgandan keyin bu kishilar hozir YouTube'ga chiqqan vaqtda aytgan ekan, endi mahalla ham psixologa ham akusher ginekologa debdi. Endi men akusherka bo'lib ishlaganman. Keyin bu kishilar menga telefon qildida kelib qizimni bitta takdan ko'ring dedi, meditsinskiy yo'l bilan ko'ring dedi. Keyin meni majlisga nimaga Urgutga bitta dokument topshirgani chaqirgandim. Meni bu kishiga aytdim, nima bo'lsa ham ehtiyot bo'ling qizingizdan, men boraman kechgacha dedim. Keyin hali ketib ulgurmasimdan уже qizcha o'zini yoqibdi deb xabar keldi. Rosti gap, shokka tushib qoldim. Judayam haligacha shu qizchani ko'zimda oldidan ketmaydi, rosti gapda u qizchani. Keyin yana bitta narsa bizga ma'lumot yetib kelganda, o'sha bola bilan siz gaplashganmisiz, bor
gaplash hal qiluvchi deb. U bolacha men aytdim, u bola bilan telefonda gaplashdim. Keyin nima ahmoqlik qilding? Nimaga unday qilding dedim. Bor dedim. Faqat ma'lum bilan gaplash dedim, bor maktabga dedim. Jo'natgansiz bizni. Maktabga maktabga yo'q maktabga bordim ana qildim uni u boryapsa mana yigitni ham nima qilsangiz bo'ladi uni nimani xotini chaqirgan o'zlarining ammalari hijboni xotini keyin men urishdim nima uchun uyiga bording deb keyin chaqirishdi dedi shu o'sha bola bilan qo'shilib endi meni o'g'lim ham kelgan meni o'g'lim bittasi ularni men oqlamayman qilgan bo'lsa jazosini tortsin chunki bitta odam dunyodan ketdi yaxshilikmi yomonlikmi qildimi ular bilmayman lekin qizchaga meni ham ichim achiydi rosti gapda endi bitta narsada mana mahalla ko'ki anaqa ekan bitta narsa siz xotin qizlar qo'mitasi bo'yicha javobgar shaxssiz to'g'rimi hozir sizga qarashli bitta odam nobud bo'ldi nobud bo'ldi nima uchun mana shuni oldini olmadingiz nima uchun kelib mahallani bir aylandingizmi mana shuncha xalq bor qaysi bir mahallada nima tashvishi bor nima anaqasi bor g'am tashvishi bor bilasizmi endi meni aylangan aylanmaganligimni mana xalqdan so'rang aylanib hamma vaqtdan aylanaman qarang bu ahvol bu ahvol bitta emas bu ayolda emas yana bir ayolni boshiga tushib turibdi uni ham qizini nomusiga tegib mana bo'lsa mana bunaqa ahvol shuni ham o'zim olib bordim shu mayli qonuniy buni olib borganingizda nima foydasi bor oldini olmasangiz aytganku oldini olish uchun choralar qilyapmiz sherga olish kerakda sherga yaqin bormasdan mana hozir qarang hammamiz ota onamiz hammamizni farzandimiz bor rais bor meni ham farzandim bor bunaqa turib boshqa qilib bir qizini baxtini ko'rgan qayerdayu manaqa g'amini ko'rgan qayerda manga qarang shu man orqa o'rindan ham eshitdim bironta bir mahalla bir marakaga kelib bir foydali bir hovlidan xabar oldinglarmi marakaga endi maraka emas qishloqni aylanishga hammavaq aylanaman hammavaq aylanaman nima mana endi men qildim deb aytolmayman xalqni o'zi aytsin men nech marta aylanman opa bilan ham gaplashganimda mahalladan ham hech kim kelgani yo'q dedi men bormadimmi hech qanday undan keyin hech kim borgan yo'q meni holimda hech kim qovurgan undan keyin ham bizlar Zamira Mardiy haqiqat 15 kun men o'qishga ketib qoldim bu arada sizlarga nima o'ldi ketdi qutuldi tamommi yo'q xudoga shukur chora ko'rdim mana shu narsalarga aksariyat qoldi mahalla faoli uchastkavoy mahallakom aybdorsizlar tushunaman buni sizlar aybdorsizlar o'g'lab ketdi portsetayi uni men ham rais bo'l sizlardan bitta iltimos biza mana bu opani ustidan biza yuqori tashkilot rahbarlariga boshqa hokimiyat vakillariga man murojaat qilaman bu opani vazifasidan ozod qilishingizni so'rayman o'rniga boshqa odamni qo'yishingizni so'rayman sizga iltimos so'rayman opa mana sizga aytyapman nima gap nima kamchilik bo'lsa xudoga shukur sizni el mana xalq tashlab qo'ymaydi bu borada agar siz suddan sud ekspertizasidan norozi bo'lsangiz keling beriloq qopi sud ekspertizasidan norozi bo'lsangiz tergov holatidan norozi bo'lsangiz apellyatsiya kiriting haqqingiz bor noroziman boshqatdan ko'rishga bo'ldi sizni haqqingiz bor nima yordam kerak bo'lsa mana biz qilib beramiz sizga mana mahalla ko'y mana xalq qaram bo'lmaysiz hech kimga men Zamira opa ham tag'i haq bo'lsa bo'libdida qizlarim shunday nima hech narsa qilmaydi kim u opa u ayol keldi Zamira xotin qizlar xotin qizlar raisi urgutdan u kishi bilan keldi aytdiku ha qizlarim shunday bo'lsa bo'ldi ko'p qizlar shunday hech kim hech narsa qilmaydi u ketaveradi unday bunday deb 17-18 yoshga kirgan kimga gapirdi menga gapirdi menga do'g'ir deyaptida наоборот sizlarni urishib ketdi qani meni urishga o'zlarini yetgansizlarni bizlarni urishib ketdi shu ayol 17-18 yoshga kirgan qizlarga o'zida xohish bo'layotgan 17 yoshdan pastlarga u majburlangan bo'larkan bu prokuror nima gapi hozir uch oy bo'ldi uch oydan beri maktabdaoldin nimada ayblanyapti o'zini xohishi bilan bo'lgan u chunki balog'at yoshiga yetib bo'lgan degan gap bilan zar qizimizni aybdor qilyapti ho'p xohishi bo'lgandir balki suyib qolgandir odam o'ldirishga qancha beradi masalan davlatimiz qonunlarimizda 18 yilgacha beriladiku mayli shu 18 yilni yarmini o'zini xohishi uchun qizimizga ayirib tashlasin qizimiz o'zini aybi bilan o'lib ketdi jazosini olib ketdi u yigit ham yarmini hech bo'lmasa 2 yil 3 yilga
javob berish kerak. Endi bu to'g'ri, hammani o'ziga yarasha o'zini qilgan ishiga javob beradi. Bu qonun doirasida biz ham mahalla ham hech kim hech narsa deya olmaydi. Qonun doirasida nima chora ko'rish kerak bo'lsa, chora ko'riladi. Agar siz haqiqatdan norozichilik bildirayotgan bo'lsangiz, tergov jarayonida ekspertiza xulosasida norozi bildirayotgan bo'lsangiz, yozing, haqingiz bor. Ikki marta haqingiz bor. Mana hozir rais bo, mana yangi saylangan rais bo, xudo xolasi qarab o'tirmiz, birlashamiz hammamiz. Nima kamchiligingiz bo'lsa, nima anaqa bo'lsa, mana mahalla qo'y birlashib bir tarafga hal qilib beramiz. Hurmatli yurtdoshlar, vatandoshlar, opalar, singillar, onaxonlar, iltimos. O'zingizlarni bir bog'linglar, qayerda yuribdi, nima ish qilyapti, kim bilan oshna, kim bilan qayerga ketyapti, so'ranglar, surishtiringlar. Qayerga to'yga boryapsan, kimni tug'ilgan kuniga ketyapsan, kim bilan qo'shilyapsan, nima ish qilyapsan, iltimos. Hakim o'z balasini surishtirsa, qayerga ketib qolmaydi. Urgutda prokuraturasi ham shu kuni bizlardan suhbat o'tkazganda, bizlar qat'iy chora ko'ramiz degan edi. Yangam shu kuni nima bo'lsa ham ulim bolam o'lmasa bo'ldi, mayli qolmalmasa ham mayli deb yig'laganda, men qo'rqaman ulardan deganda, yo'q, bizlar javobini jazosini tortadi u bachcha, nimada unday bu qiz bola betib ketadi-yu, unday juradi deb shunchalar katta gapiruvdi. Meni otasi yo'q boshida, men qo'rqaman deganga, davlat otasi, O'zbekiston otasi, sizlar O'zbekiston fuqarosisizlar, nimaga qo'rqasan, bizlar bor degan shunchalar bizlarga bir ishonch bildiruvdi. Biror marta misol mana chaqirgan emas, biror marta bir yordam ko'rsatgan emas. Xonaga bordi-da, hammamiz shaxta edik. Necha bizlarga prokuror o'zi edi. Shunarli sizlarning gapingizlar. Opa, siz beetibord emassiz, xudo xolasi Alloh farzandingizni joyini jannatdan qilsin, Alloh qabrlari nurga to'ldirsin, shu xalq bilan duo qilib. U bizlar uchun yodgorlik edi. Akamdan qolgan yodgorlik edi u bizlar uchun. Dada otamiz 30 yoshda o'lib ketgan, bizlarni o'zimiz otamizdan yodgorlik edi. U akamdan yodgorlik edi, o'zi 3tagina bola edi ular. Hozir bitta bolacha minim yolg'iz yotayapti, svitni o'chirmay yotayapti. Nima qulay? Odamlar qanday vijdonlaringiz minim gapiringizlar. Qizim endi qaytib kelmaydi hech qachon. İltimos, xalq, iltimos. Qaraylar. So'rangizlar mana odamlardan, so'rangizlar, bu qiz qanday edi, u yigit qanday edi, so'rangizlar. Faqat odil hukm chiqaringizlar. Xullas, mana rais bo'y, mana hozir ko'rdi, mana xalqni oldiga yig'ilib, xalq bilan birga bo'lib, shu xalqni eshitdi, mana yaxshi xalq. Rosa azgincha bir bee'tibor, bee'tibor bo'lgan, bee'tiborlikni oqibatida mana shu holatlar kelib chiqqan. Agar o'sha mahalla ko'y uchastka voy posbon hamda mana jensovet sal mahkam turganda o'sha holatlar bo'lmasdi. Oldini olingan bo'lardi. Rais bo, sizga Alloh kuch quvvat bersin. Avvalan tabriklayman shu yangi mansabingiz bilan, rahbarligingiz bilan tabriklayman. Uzilib ketdi-da bu narsalarga insonda. Shuni bataraflandi. Xudo xolasa. Bizlar hozir mana mahalla raisi va jensovet bilan hozir hokimiyatga boramiz. Viloyat hokimligiga chiqamiz. Qayoq kerak bo'lsa, kimni bezovta qilish kerak bo'lsa qilamiz. Adolat qaror topsin. Bizlar birovni aybdor qilib, birovni bir narsa qilish niyatimiz yo'q. Birovga yomonlik qilish niyat. Hamma narsa ochiqligicha qolsin, ochiq holatida bo'lsin. Tekshirib aniqlab, aniqlab sertifikat so'rasa. Yuribdi otasini oldiga olib boraman. Javob oldimi? Otasini oldiga olib boraman. Kerak bo'lsa shunga mana murshan mana uro mana shularda. Javob qilasiz. Mana bu ko'chada yurganda ota-enasi bor, nega ota-enasi deb ko'chada yuradi? 3-4 joyda yuradi mana. Kim ko'rgan bo'lsa shuni? Mana shu nima uchun? Mana shu e'tiborsizlik uchun mana shu ishlar bo'lyapti. Bizning qishlog'imizga ko'chada qishloqlar havas qilaydi. Voy boshliq yaxshi qishloq, zo'r qishloq. To'yimarakalaring zo'r. Tartibli, intizomli. A biz 2 yildan beri intizomdan chiqib ketdik. Hech kim e'tiborsizlik bu oqibati. Bu gapni eshitganman.
aytadi Sartepada misol boyqishloq dastarxoni to'yi zo'rdiyasi. Hamisha hozir ham zo'r. Boyqishloq to'yi. Chunki tinchlik bo'lgan bergan xudo. Beti uradi baraka ketadi. Tamom, o'zimiz qiynalamiz. Qo'limizda yana ham shu barakani tiklash. Iltimos. 9 dan keyin ishi bor bola bo'ladi bo'lsa olib ketib qolsam, xafa bo'lmangizlar. To'g'ri. Zada uyda ustiga ham olib kelib o'yin qiladi, nersa qiladi-da. Shunday. U kuni aytdim bir kun uchastka oyiga. Keldilar-a, shu kuni kelishdi oqshom. Shorsham, shu kuni tayinlangan soat 11, 12 lar bir o'tsa, ko'chada kim yurgan bo'lsa, o'bar qaylasin. Mayli, ota-enasiga ishtirob bo'lsin. Tarafkashlik bo'lmasin. Yo, tarafkashlik qilmaydi hech kim. Hech kim tarafkashlik qilmaydi. O'zining o'g'li bo'lsa ham. 11, 12 da-ku ko'm Habitekdan tovoski, kechqurun hammasi ishdan qaytadi, ana do'konga kiradi, aroqni ichadi, ana manjirga o'tirib mashmasha qiladi. Do'konlar posfon bilan chiqaman dedi. Mahallakom aytdi o'sha uchastkaga aytdiki, siz men rasmiy ishingizga o'zim boraman dedi. Bugun kelmoqchi edim, mana yerda ishdan kelib ichishga ekan. Maktabda direktorga tayinlan. Ikki kun topsinmi, uyingni olib bor. Bolalar gashtakcha qilyapti. U araqchadu. Ha, mencha bolalar to'g'ri do'konda araq sotilmay qaror chiqaring 7 dan keyin. Ana shunday 18 dan komissiya saylansin, vakillar boringizlar, hammasi izga tushiramiz. Araq sotilishi mumkin bo'lmagan do'konlarga araqni sotib olmanglar, sotib aytinglar mana shu do'kon araq sotyapti deb. Bittagina do'kon araq sotmas, o'layapti ichi. Litsenziya olgan. Mana shu mumkin emas. Mana shu qancha yillarimizda dardi ko'p ichida. Eri ichadi. Faollaringizdan keyin men sizlar bilan ishlayman yana ham. Bu mahallaga aytinglar. Eringiz gapirmaydi. Nimaga meni qizim? Mana shu birinchidan mana shu bolalarda yoshadi biz aytgan bari mana telefon. Telefon. Yoshiga yetadimi, yetmaydimi? Qaraysiz qo'lda telefoni nima har xili. Kerak bo'lsa rasmiy oladi, kerak bo'lsa boshqa oladi. Maktabda so'ramaydi bu shuni, ota-enasi hali qilmasa. Endi mana shu telefon to'g'risida bir nima qilingiz shuni. Tug'ilgan kun demasin maktabga, gashtakcha demasin. Qaytarsin. Bu ham shu telefon ham shu ota-enada, ota-ena o'rnatdi. Ota-ena bergan. Bermasa qani? Qayda oladi? Sinfdosh har hovliga sumalak, sumalakdan kelib chiqqan voqea. Bugun bosh qotirayik. Videomuzni davomi xullas mana hozir mahalla faol yig'ini raisini oldiga keldi hamda maktab direktorimiz bolalarni tanishtiradi. Men to'g'risi bu qizchani maktab o'quvchisi deb o'ylamadim. Hozir batafsil mana o'zingizlar eshitasizlar. Assalomu alaykum. Aka o'zingiz tanishtirsangiz. Mana 95-yillik ta'lim maktabining direktori Safar Qo'sayevich. Akajon mana hozir bo'lib o'tgan voqealardan xabaringiz bor-a? Nima uchun barlik narsalarga yo'l qo'yib berdinglar? O'quvchilar nazorat qilish, yerda bir qanaqadir surishtiruv ishlari olib borilmaydimi maktabda? Endi yo'l qo'yib berdi deganingiz o'zi nima demoqchi? Bundan nima bo'lmoqchi? Siz yo'l qo'yib berdi. Aka, mana qarang, siz yo'l qo'yib berdi degan narsa birinchidan ota-ona ham sababchi. Ikkinchidan maktab ta'lim. O'quvchi. O'sha maqsadda mana sizga savol beryapman. O'quvchimizga keladigan bo'lsak, haqiqatan o'quvchimiz har bir to'garalarimizni qamrab olgan. Har bir o'sha maktabga o'chirgan, maktab qo'shiluvchigan to'garalarimizni qamrab olgan. Imina o'sha o'quvchining o'zi bo'layotgan tadbirlarga, maktabdagi, rayonda nimalar bo'layotgan tadbirlarga aktiv qatnashayotgan qizchamizda hech bir nima deydi, o'ziga bunaqa salbiy holatdan sezdirmagan. Boyagi bo'layotgan tadbirlarimizda yaxshi qatnashib yurgan qizchamiz. Endi bilmadim, qizchamiz nima deydi, samimiy, kimgadir ishonuvchan, boyagi og'ir bosib sizda. Balki o'shandan foydalanib shunaqa holatda bo'lgandir, lekin maktabda davomatlari yaxshi edi. Va qaytarib o'tganda fan to'garaklari to'liq qamrab olingan. Undan tashqari mana tadbirlar viloyatda, tumanlarda bo'layotgan tadbirlarda ham aktiv qatnashayotgan qizchamiz. Bilardi shaxs. Endi yana bitta narsaga sizning maktabingizda nima deydi? Ya'ni shu qizlarimizni masalan o'g'il bolalarda voyenniy soha bo'yicha darslik bor. Bor. Bor-a? Bor. O'sha jenski nima dedi o'sha maktab ta'lim jensovetga o'xshagan narsa. Shu qizlar ayol xotin-qizlar qo'mitasi raisi. Bor. Bor-a? Bor. Bor. Har haftada yig'ilish o'tkazib turadi. Mana shu mahallamizdagi mana shu mahallada xotin-qizlar raisi ham har 3 kunda birda o'sha yerda maktabda. O'quvchi qizlar bilan 8, 9, 10, 11 sinfda imini o'zlari shaxsan o'tirib o'sha bitta sinfxonamizga o'tirib yig'ilish o'tkazib ketadilar. Har haftaning 3 kunida o'sha yerda. Undan tashqari mahalla inspektori o'sha yerda haftaning 3 kun, 4 kun o'sha yerda. Mana rais bo'lib endi bo'ldi, rais bo'lganlardan beri mana 2 marta, 3 marta tashrif buyurdilar. To'g'ri, qarang, agar
bitta narsa ki, o'sha holat sizning maktabingizda ikkinchi holat bo'lyapti. Shunday tushunib, ikkinchi holat. Ikkinchi holat. Endi bundayda prezidentimiz ham bir chiroyli qaror chiqib qo'yibdilar, muhtaram prezidentimiz ham ming rahmat. Maktabda o'qituvchi ta'limga javob beradi. Ota-onasi va tarbiyasi javob bersin degan nimani chiqib qo'ydi. Bizlar o'zimizga maktabni qo'limizdan kelguncha o'sha bizlarga tegishli bo'lgan nimalarni hammasini qilib qo'yamiz. To'garaklar bo'ladimi, yoki fan klublar bo'ladigan bo'lsa, yoki xotin-qizlar qo'mitasi raisi hammasini o'z ishini joy-joyiga qilib qo'yamiz, ish shug'ullanamiz. Shaxsan o'sha boyagi shu holat sodir bo'lmasdan oldin ham shu tuman hokimining xotin-qizlar bo'yicha qo'mitasining raisi Murtazoyev degan opam shaxsan o'zlari kelib ham suhbat o'tkazib ketgan shu o'quvchilarni. Rahmat sizga mana shuncha vaqtingizni ajratib keldingiz. Bizni fuqarolar suhbatlashdingiz. Yaxshi fikrlarda aytdingiz. Bu fikrlardan xulosa chiqarib mana ma'lumamiz endi o'zingiz hammasi yosh emasmiz, hammamiz talab juda kuchli. Natija bo'lishi kerak talab. Hamma talab xalqni farovonligi, yoshlarni kelajagi, hammamizda ishimizda unumdorlikni ta'minlash uchun qilingan talab. Nima? Biz ham o'sha xalqimiz uchun yonib kuysak, ular ham albatta biz uchun yonib kuyadi. Mana bu holatlarda yoshlarga prezidentimiz qancha ishonadi. Ilgari bir loqatlar yo'q bo'lishi kerak. Shu bolalarga nazorat kuchli bo'lishi kerak. Endi o'quvchi ota-onaniki ham bo'lishi kerak, keyin maktabda bo'lganidek maktabda o'qishi kerak. Demak, bu farzand hammamizniki. Uni bolasi, buni bolasi ega bo'lishi mumkin emas. Mana shu yaqinda saylangan bo'lsam, men quruq va'da bermayman, eng yomoni va'da ko'rganim. Shu prezidentimiz mahallani oldiga qo'ygan talabini qonun ijro bajarishga harakat qildi. O'ylaymanki, bundan buyog'i bizning mahalla tinch bo'ladi. O'sha noxush holatlar oxirgisi bo'ladi deb ishontiraman. Xolos. Sizlarga ham kuch-quvvat. Shu yerda bitta qo'shimcha qilib aytaman, muhtaram prezidentimiz. Qarang, bugun qarasangiz Rossiyaga, bugun qarasangiz Amerikaga, bugun qarasangiz Xitoyga, bugun qarasangiz O'zbekistonga keladi, Surxondaryoga, bugun qarasangiz Qashqadaryoga, elim deb, yurtim deb yo'lib kelyaptida. Mana shu har bir farzand o'zini farzandim deb yo'lib kelyaptida. Shuning uchun ham shu ota-onalarga demoqchimanki, ozgina mas'uliyatini oshirsin ota-onalardan. Faqat to'g'ri, biz ham ta'limni bera olamiz. Ta'limni ta'limdan qo'shib berib o'tib keta olamiz. Bayaq tarbiyani har ta'limni har kim bera olmaydi. Tarbiyani lekin har kim bera oladi-da. Shuning uchun demoqchimanki, shu ota-onalarga ham ozgina hushyorligini oshirib, farzandiga qayerga borasan, nima qilasan deb tergab tursa, vaqtini chegaralab bersa, mana shu vaqt shu yerga bilasan, shu vaqt shu yerga bilasan. Bayaqa telefon deb aytdingiz, shu mobil telefondan foydalanish vaqtiga ham shu ota-onalar bermasa bo'lganimizni ololmaydi. Bunga javob ber ota-onada telefonlar berish. Masalan, men direktor bo'ladigan bo'lsam, men bolalarga o'xiraman maktabga o'quvchilar. Shu ota-onalarga qarab aytmoqchiman, iltimoslarni shu bolalarning taqdiriga bir o'ylab ko'ringlar. To'g'ri, kimdir pul topamanda yerga chopadi, kimdir berga chopadi, haftalab oilalar uyga kelmaydigan ota-onalar bo'lishi mumkin. Otalar bo'lishi mumkin, onalar shu yerda. Endi bu oilaga otani ham rol juda kattada. Mana shu otalardan ham iltimos qilamizki, shu mana shu farzandni hech bo'lmasa kelgan vaqt yarim soat, bir soat to'g'ri ishga ishlaymiz, charchab kelamiz. Yarim soat, bir soatini bola, bugun nima qilding? Ertaga nima qilmoqchisan? Bundan keyin nima qilasan degan gaplarni qo'yib, bir aniq maqsad bo'yicha yo'naltirsa, ota-ona farzandlarni mana shu bunaqa holatlar umuman bo'lmaydi degan deb o'ylayman mana o'zim. Men yana bitta fikr bermoqchiman, hurmatli yuqori tashkilot rahbarlari. Именно hamma maktabni poytaxtda, yoki Toshkentda, shaharda rivojlantirish kerak emas. Именно mana shu qishloqlarimizda, viloyatlarimizda maktabni rivojlantirishimiz kerak. Ya'ni, masalan, menda bolalar maktabga boradi. Maktabga borib, maktabga kirishdan menga SMS keladi. O'g'lim maktabga keldi. To'g'ri. Chiqib ketadi, ya'ni SMS keldi. Palon soatda chiqib ketdi. O'shanaqa narsalar biz ham shu viloyat miqyosida, tumanlar miqyosida shu mashina narsani tashkil qilsa, ancha muncha narsani oldini olgan bo'lamiz. Ancha muncha jinoyatdan oldini olgan bo'lamiz. Nima deydi? Ota-onalarni to'g'ri, endi bola chaqa ro'zg'or tashvish boshqa bu narsa deb bir xilda qaraydi, bir xilda qaramaydi. Har xil sharoitlar bor. Hatto o'sha maktablarga o'sha sharoitni berib tursa, yanada nima deydi? Nazorat kuchli bo'ladi. Kuchliroq bo'ladi. Hamma-hammangizga rahmat, sog' bo'linglar. Xudo xolasa videoni hali tugatganimiz yo'q. Hali bu ish oxirigacha boradi. Kimda aybdor, kim nima gap, nima so'z, biz hech narsani hal qila olmaymiz. Biz faqat yuzaga olib chiqib beradigan odammiz. Xolos. Xullas, bizdan uzoqlashmanglar. Videoni ko'ringlar, tomosha qilinglar. O'z fikr-mulohazalaringiz bo'lsa, kommentariyada yozinglar.
Biyog'iga birdamlikda birlashamiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Sizlarga ham katta rahmat. Rahmat sizga ham tashabbusingiz bilan rahmat. Yordamingiz uchun rahmat. Aziz hurmatli YouTube tomoshabinlari, mana ko'rib turganingizda hozir hamma tafsilotlarni, voqealarni o'rganib chiqdik. Mana mahallamiz komitasi raisi, mana maktabimiz direktorlari faolligida mana hozir xudo xolasa ishimizni yakunladik. Sizlardan bitta narsani iltimos qilamanki, o'sha oilani, o'sha xonadonni ahvoli juda og'ir ahvolda. Hattoki uyda bir ro'zg'orni yeyishga noni ham qiyinroq masala ekan xullas. Sababi o'g'lini hozir Rossiyada ish yurishmayapti. Ahvol bir tang. Mana shu mahalla raisining guvohligida, mana shu faollarimizning guvohligida mana sizlarga aytamiz. Biz hozir shu plastik karta qo'yamiz. Iltimos, kimdir agar qo'lida nimaki yordam kelsa, hatto shu advokatga ham boshlagan, hatto mana shu tergovga chaqiryapti, tergovga borishga ham imkoniyati pul yo'qligi sababi bora olmayapti bular. Sizlardan iltimos, agar qo'lingizdan kelsa bir qo'llab-quvvatlab nima deydi, bir ehsoningizni ayamasanglar degan umiddaman. Agar bo'lmagani ham bir duo qilib qo'yinglar, xudo xolasa Alloh subhanahu taolo bir ishlari yaxshi tarafga yurib yengillashib ketsin inshaalloh, xudo xolasa. Hamma-hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Mana shu kartalarni men opisiyada qoldiraman, shu videoda qoldiraman. Bizani kuzatishda davom etinglar. Hamma-hammalardan Alloh rozi bo'lsin. Rahmat, sog' bo'linglar.